Aka, bo'ldimi nonimiz? Qaranglar, hozir man sizlarga sabr qilishni ko'rsataman. Jigarlarim. Qaranglar, issiqqina to'stadan olingan non. Nechta bo'ldi chashka, akajonim? Hozir olamiz. Ikkita bu yoqda. Mashalloh. Bir chekini artamiz avval orqa tomonlarini. Qaranglar. Toza bo'ldimi? To'rttadan. 2. 2, 3, 4. To'rtta tagiga postillagan qiymalarimizdan hamma tomon. И mana oxirgi qismi. Oling, akajon. Вообще. 12ta. Noni ham qaynoqqina, akajonim, xudo xohlasa. Jigarlar ko'ryapsizlar. Aka, piyoz ustiga ham alohidami? Alohida. Alohida hisob bo'ladi. Qolib bo'lib joylashdi, aka, qiyma, 12 ta qiyma, bitta butun nonga, noni ham issiq, shashligi ham qaynoq, aka. Nechta Bu bitta? sizga ho'p bo'ladi. Yana bitta paket solamiz. Salvetga bering, aka. Hop. Aka, osh bo'lsin, yoqimli ishtaha. Sog' bo'ling, aka. Hop. Necha, aka?